Dadası, oğlumuzu Fatiha toyu huddu mani kuyunumda gidip zor dabdabali otdu ya. Anu, hocayınızı hatını boru. Manki gansiplege ağzı lang açılıp kaldı. Şu artışa dabdabana hiç hem kereki yoktu da. Seni hammaga koskos kılışıyından hicalet tartım. Sen kandayı yurdun? Hayranman senga. Ay tövbe. Şunday chiroyli dabdabali o'tgan Fatiha to'ydan ham uyaladimi odam dadasi? Voy qanaqa odamsiz? Nimalar deyapsiz? Qiziqmisiz? Qanchadan qancha odamlar mana shunaqangi dabdabali to'ylar qilishni orzu qiladi-ku. O'ylab gapiring dadasi. Axir mendek ayolingiz borligidan faxrlaning. Hammaga ham mendek turmuş ortak nasip kılavermeydi. Haa, bilemem. Sende kası ümçe bümçege tapılmaydı. Çünkü gelin tamamlı hesabıya tuyguları ya ananı uzu dünyada bitti. Yani bu ise sen. Neye bunları şunca artıcı harcatki koydun uzu? Kuda tamam, indirmeyen sarı haddini hoş yapsan. Hatun, oğlini şu iki yaşı baktığını oylamıyorsan bundan göre. Ben ne kıldım dadası? Ne gibi beni ayıble yapsız? Ben ne kılsam ham? Oğlumu baktığını oylayıp kılayım. Kola verse, bize ki ham bana havası geldi. Hey hatun, havas kıldı, havas kıldı. A kelin tomonni qiynab qo'yding. Ortiqcha dabdaba qilding. Yana kamiga Fotiha to'yiga 100 ta ayolni taklif qilishing nima keragi bordi? O'ylamaysanmi? Quda tomonni katta xarajatga qo'yding-ku xotin. Sen olib borgan ayollarni uyga sig'dira olmay xijolat bo'lishibdi. Yana qo'shimcha joy tayyorlashibdi. Dadasi düşmanlarım kuyup olsun dedim. Keyin kızı için kıladı dedi. Bitti yu bitti kızı bozu. Kızıge kımasından kimge kıladı? Maniyam oğlum yalgız yine, bitti yine. Joy yetmeye koygen bozu, özler ayıp dur. Her ihtimalge karşı joy tayarlap koyuşlar kere gidi. O göklantırgendim ben, ne çıkışı bulu boramız. Karındaş uruklarımla o boramın deyip kudamızgi yakışılap düşündürgenim ben dadası. Hey. Hozir odamlar unaqa dabdabali katta Fotiha to'y qilishayotgani yo'q. Yo'q hozir Fotiha to'y. Quda tomon seni ko'lingga qarab, mayli shu qudamni ko'lin qolmasin, bizdan xafa bo'lmasin deb shunaqa dabdabali qilib berishdi. Ular ham o'ylamaysanmi ozgina? Agar shunaqa dabdabali qilib o'tkazishgan bo'lsa, bu ularni ham obro'yi. Axir qiz ham ularniki qiladi-da. Dadasi bo'ldi. Asosiysi, xuddi men orzu qilgandek bo'ldi. Men orzu qilgan, o'ylagandek to'y bo'ldi, dadasi. Bo'ldi, boshqa gapingizni eshitgim kelmayapti. Bo'pti, xotin. Endi bundan buyog'iga Xudo tomonga ko'p talab qo'yma. O'g'lingning baxtini o'ylagan. Tushundingmi? Va'da bera olmayman dadasi. Keyin siz xotinlarning ishiga umuman aralashmang. Nima qilishni o'zim yaxshi bilaman. Choydan qo'y. Ay dadasi, mana oling. Buni orzu havas deydilar dadasi. Charchamadingmi oğlum? Yo'q. Qovundan ye. Oling.
Oğlum, kaynatayını pulu köp. Dünyanın pulunu harajat kısayan ahırı körünmeydi. Ayı, cavuncalıyım astır. Ular cüde kemter de beşittim. Koy sençi, kanaka kemter. Ular kemterlikini özlerine nukap kılıp alışken. Kemter buluşken de şunca devletini yıkkan bular mıdır? Eğer bilsen, ular ulgu de pişik adamla. Mayla koyaver oğlum. Ulanı boyligiyem, pişuligiyem, bizden faydamız ge. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'p narsalarni o'ylab qo'yganman o'g'lim. Ha, o'g'lim, senga umuman boshqa narsani aytmoqchi edim. Bir 3-4 ta o'rtog'ingni chaqir. Men bu 5 ta xonani bo'shatishga yordamlashsin. Xullas, men quda tarafga shu 5 ta xonani ta'mirlashsin, jihozlashsin deb aytmoqchiman. Nimalar deyapsiz, soyi? Nimaga ular bizni uyimizni ta'mirlab berishlari kerak? Voy. A qizlar uchun ta'mirlashsa ta'mirlashibdi-da. Bu uyda ularning qizi yashaydi-ku. Ertaga to'ydan keyin shu uyda o'shalarning qizi yashaydi, o'g'lim. Uyimizni ta'mirlatish bizning vazifamiz, oyijon. Sizdan iltimos. Bu ish qilmang. Ularni oldida men nima degan odam bo'laman? E qo'ysang-chi shunaqa gaplaringni. Sanam dadanga o'xshamagan. Tovba qildim. Hozir yaxshi inson bo'lish kerak yo. Ko'ngilchanlik bilsang agar, insonni xarob qiladi. Nima endi bir kami og'zingdagi osh oldirib o'tirmoqchimisan? Hey o'g'lim, agar meni gapimga kirsang, biring ikki bo'ladi o'g'lim. O'zimi bolajonim, seni ne niyatlarda katta qildim bola? Og'zim endi oshga yetganda oldirib o'tiraymi? Oğlum, bola canım, imkaniyattan unumli faydalanış kerek. Şu 5 ta xonani qudalarga ta'mirlatamiz. Ustalarni yuboringlar deyman. Yoki remont pulini berib yuboringlar deyman. Qali. Oy, qo'ying shu gaplarni. O'zim ta'mirlataman. Ey bola, nima ahmoqmisan? Tayyor puldorlar turganlar, nima pul xarajat qilasan endi? Sen xonalarni bo'shatib ber. Bu yog'ini menga qo'yib ber. Nima qilishni o'zim yaxshi bilaman. Oyi, siz baribir meni eshitmaysiz-a? O'z bilganingizdan qolmaysiz. Ha, men shunaqaman. Shunaqaman. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Lobarxon, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi? Abu, to'y tashvishlari bilan charchab qolmayapsizmi? Voy, Lobarxon, qizimisiz? Nimaga charchayman? Axir, sizdek yordamchi sinim bor-u. Ha, charchamang. Farzandlarimiz ham baxtli bo'lsin. Men ham farzandlarimiz mazza qilib yashashlari uchun harakat qildim. 5 ta xonani bo'shatib qo'ydim. Shunga ustalar yuborasizlarmi? Yoki qancha xarajat ketishini aniqlab, sizga Telegramdan tashlab yuboraymi? Plastik kartamga pulini tashlab yuborardingiz. Opa, gapingizga tushunmadim. Qanaqa ustalar, qanaqa ta'mirlash? Biz qayerni remont qilib berishimiz kerak. Voy. A nimasini tushunmaysiz? Qizingiz yashaydigan xonalarni bo'shatib qo'ydim. A shu xonalarni endi ta'mirlash kerak, Lobarxon. Axir bu uyda sizning qizingiz yashaydi-ku. Yoshlar ta'mir talab uyda yashamaydi-ku axir. A shunda sizning uyingizdagi xonalarni remont qilishimiz kerakmi? Voy. Ha? Ha-da. Sizni qizingiz yashaydigan uyni ta'mirlash kerak deyapman. Nega hayron bo'lasiz? Ha, endi bitta-yu bitta qizingizga sharoit yaratib berasiz-da, Lobarxon.
Men uchun emas, shu qizingiz uchun-ku. Ha, ha, ha. To'g'ri, to'g'ri. Xo'jayinim kelsalar, gaplashib maslahatlashaman. Voy, maslahatlashmang. A eringizga ta'mirlaymiz, jihozlaymiz deb dangal ayting. Ha, erkak kishi bunaqa ishlarni qayerdan ham bilardi? Biz ayollar ishga solib, erkaklarga qildirishimiz kerak. Tushuntirishimiz kerak. Axir qizingizni baxti birinchi o'rinda-ku, to'g'rimi, Lobarxon? Ha, bo'pti unda, Lobarxon. Ustalarni qachon yuborishingizni menga aytib, qo'ng'iroq qo'yarsiz-a? Ha, ha, xo'p, xo'p. Mayli unda, Lobarxon, qo'ng'iroqingizni kutaman. Xayr. Xo'p, mayli bo'lmasam, gaplashamiz. Tavba, nega bu Lobarxon tushunmayotgandek o'zini jinnilikka soladi? Dangal ustalaringizni jo'nating deyapman-ku. Nimasi tushunarsiz ekan? Dangal xo'p bo'ladi. Menga qizim baxtli bo'lsa bo'ldi. Uni baxti uchun hamma narsaga tayyorman deb aytsa biron joyi kamayib qoladimi? Tavba. Shu gapni aytish shunchalik qiyinmi? Bu yoqda o'g'limga o'rgatsam, erimga o'rgatsam, bu yoqda esa kelin ota-onasiga o'rgatsam, bular menga oson tutishadimi nima? Men o'g'limni kelajagini o'ylayapman. Xudo tomon ham qizini baxtini o'ylasin-da. Shunday o'g'lim ularni qiziga uylanayotgan bo'lsa, nimaga hammasini men o'ylashim kerak? Hamma ona ham mendek bo'la olmaydi. Lekin buni atrofimdagilar ham bilishmaydi. Dadasi, bugun quda tomondan qo'ng'iroq qilishdi. Shu kuyovimizning onasi Adiba opa bir gapni aytib qoldilar. Shunga hayron bo'lib turdim. Tinchlikmi? Nima gap ekan? Quda tomon 5 ta xonani bo'shatib qo'yganmiz deshti. Xo'sh. Biz esa usta jo'natib, o'sha 5 ta xonani ta'mirlab berishimiz kerak ekan. Yo'q, shunaqa dedimi? Qiziq. Nimaga endi aynan 5 ta xona? Endi qizimiz bilan kuyovimiz yashaydigan tomonda 5 ta xona bor turdi. Men ham hayron qoldim. To'g'risi tushunmadim. Nima qilamiz, dadasi? Shu unashtirishga ozgina shoshib qo'ymadingmi? Men ham boshim qotib turibdi. Fotiha to'yini ham juda dabdabali qilib o'tkazdik. Shunaqa qilib o'tkazishimizni quda tomon talab qilishdi-ku. Shu quda xola cha ko'z-ko'z qilishga o'sha ayol ekanlar-da. Boshidan yaxshilab surishtirishimiz kerak edi. Lazaka, shu ayol qudani yaxshi bilaman, sinfdoshim. Oilasini ham juda yaxshi taniyman deganingiz uchun shu surishtirmadik-da. Endi bo'ldi. U bu narsa deyishni hojati yo'q. Hozir biron nima desak, gap ko'payadi. Ortiqcha gap so'zi kerak yo'q. Qizimizni baxti uchun qudamizning talablarini bajaramiz-da endi. Nimaki qiladigan bo'lsak, shu bitta qizimiz uchun qilamiz-ku. Ta'mirlab beradigan bo'lsak ham, shu uyda qizimiz yashaydi-ku, to'g'rimi, onasi? Ha, shunday. Sen bo'lmasa, ayol Xudoga qo'ng'iroq qilgan. Ertaga ustalar borishadi. Nimani xohlasa aytsin, ustalarga tushuntirsin. Ular aytganiday ta'mirlab berishadi. Ta'mirlashga ketadigan pulni o'ylashmasin. Hammasini o'zim to'layman. Qizimiz uchun qilamiz-da, onasi. Mayli, kuya dadasi. Lekin ular o'rganib qolishadi-ku. Xotaxani ham ularni aytganidek ortig'i bilan qildik.
Yani ise uyunun remontunu hem bizge yükletip o iş yaptı. Hamması şu kızımız için ki. Bu insan kongra kılıp, beni geplerimi ayol kudamızı yetkizgin. Hop. Hop, oladı dediniz. Alo? Alo? Lobarxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshi yuribsizlarmi? Anvarbek yaxshimilar? Va alaykum assalom. Allohga shukr, hammasi yaxshi. Lobarxon, sizga qo'ng'iroq qilishimdan maqsad ertaga biror restoranda ko'rishsak. Siz bilan gaplashib oladigan gaplar bor. Mayli, xo'p, opajon. Uyga kela qoling. Men bir chiroyli qilib osh qilardim. Bir piyola choy ustida maza qilib gaplashib o'tirardik. Yo'q. Lobarxon, hali uyingizga ko'p boramiz. Xudo xolasa. Ertaga restorangacha joyni soat 11:30 larga band qildirib qo'ying. Soat 12 da restoranda ko'rishamiz. Sizga ma'qulmi? Mayli, opajon. Siz nima desiz, shu restoranni aniq qilib, keyin sizga qayerga borishingizni aytaman. Mayli, unda Lobarxon, yana gaplashamiz. Yaxshi o'tiring. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Adiba opa bekorga meni restoranga chaqirmayaptilar. Yaqinda ta'mirlash ishlarini tugatdik. Ayvoni bilan 6 xonani ta'mirlab berdik. Endi nima derkinlar? Hali ertaga restoranda ham bir dunyo buyurtmalar qilsalar kerak. Yonimga ko'proq pul olishim kerak. Yana kafe ham emas, restoran deydilar. Namuncha bu ayolning dimog'i baland. Namuncha tumshug'i osmonda bo'lmasa oltin baliq topib oldim deb o'ylayaptilarmi? Tavba, bu ayolda azgina bo'lsa-da uyat, xijolat degan narsalar umuman yo'q ekan. Odamlarga nima bo'lgani? Ha, mayli. Erim ishdan kelganlaridan keyin aytishim kerak. Bironta restorandan lazzakami o'zlari joy band qildirib beradilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke, o'g'lim, keldingmi? Keldim. Oyi, ertaga Lazizani oyisi bilan uchrashar ekanmisiz? Sen ayollarning ishiga umuman aralashma. Men nima qilishimni o'zim yaxshi bilaman. Xo'p, oyi. Faqat ertaga uchrashganingizda Lazizani oyisiga bir nimalar aytib yurmang. Bo'ldi, ular hech nima olishmasin. Xonalarni ta'mirlatgani o'zi yetadi-ku. Shuning uchun boshqa hech qanaqa xarid qilishga majbur qilmang, oyi, iltimos. Boshqa talab qo'ymang, oyi. Yaxshi insonlar ekan. Agar ularni o'rnida boshqa odam bo'lganda, allaqachon aloqani uzvorgan bo'lardi. Voy, namuncha? Xalitdan ularni tarafini olyapsan. Hozirdan shunaqa bo'lsang, ertaga to'ydan keyin qanaqa bo'lasan, Xudo biladi. Oyi, ularning qizi bilimli, aqlli. Kamida 4 tilni biladi. O'z kuchi bilan institutga kirgan. Yana bizdan tashqari qancha sovchilari bor edi ularning. Dadasi bilan kimlar quda bo'lishni istamagan deysiz, oyi? Deb bo'ldi qil. Men bilan shunaqa gaplashib uyalmaysanmi? Men o'zim bilaman nima qilishini. Qolaversa qizi uchun qiladi-da. Hozir hamma shunaqa qiladi. Bo'pti, oyi. Tushunardim. Men do'konga ketdim. Bora qol.
Anvar, oğlum bulaka, dükkan gibi arp yegin. Ha böyle de daha az. Anvar, sen ona yeni yapıge kop kire verme. Ayollarga koyup yerse, nimalara haklaşmıydı. Dede, oyum geldi. Nazizan oyisiga ko'p talablar qo'yavermasinlar. Ha deb shartlar qo'ymasinlar. Men oyimga aytganman. Hozirdan ularning tarafini olyapsanmi deb men ush berdim. Bo'pti o'g'lim. Sen onangga indama. Bu ishlar bilan o'zim shug'ullanaman. Bo'pti. Sen o'g'lim hozir do'konga bor. Hamma ishni yordamchiga tashab qo'yma. Ro'yxat qil, qara. Nima bor, nima yo'q. Nima kamchilik? Bu mahsulotlardan kamayib qolgan bo'lsa, o'rnini to'ldirish kerak bo'ladi. Xo'p. Shundaymi? Sen bor, men orqangdan boraman. Xo'p dedi. Xo'p. Oysini qilayotgan ishlardan xabari bormikan? Bilmayman, ojon. Menga hech narsa deganlari yo'q. Keyin men bilan onalar haqida gaplashib o'tirmaydilar-ku. Bu qaynonam bilan bugun gaplashib, qon bosimlarim ko'tarilib ketdi. Ojon, tinchlikmi? Nima dedilar shunchalik? Yaxshimisiz? Bor menga. Açıqına qılıb çay damlab kelgin, başım yorulub ketdi deyapti. Ha, xo'p, bolat, o'tirib turing, yo'q. Alo, dadasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi ishlayapsizmi? Ha, rahmat, yaxshi, yaxshi. O'zing qudayim bilan uchrashuvga yaxshi borib keldingmi? Ha, nima gaplar? Yaxshi o'tirdinglarmi? Dadasi, uyga kelsangiz aytaman. Gap ko'pligidan boshlarim og'rib ketdi. Hozir qizingizga achiq choy damlatdim. Boshim otilib ketdi, deyapti. Ha, bo'pti, bo'pti. Sen o'ylama. Qizimizni baxtini o'yla. Uyga borsam yana gaplashamiz. Xo'p, dadasi. Yaxshi ishlang. Xo'p, xayr. Mana ojon, choy iching. Boshingiz og'rib bosiladi. Oyjon, mana endi ayting. Anvar akamni onalari sizga nima dediki, boshlaringiz og'rib qoldi. Anavi biz ta'mirlagan xonalarni mebellar bilan bezatib jihozlar ekanmiz. Mebellar italyaniki bo'lish kerak ekan. Yana sizlarni to'ydan keyin dam olib kelishingiz uchun chet elga jo'natishimiz kerak ekan. Kamida Antaliyaga bilet olishimiz kerak ekan. Yo'q, ey oyjon. Voy, yana davomi bor qizim. To'yingda men qaynonangni bilagiga ikkita bilaguzik taqishim kerak ekan. Yana bir nimalar dedi, qolgani quloqimga ham kirmadi. Ha, hay, oyi. Bizlarni pul ishlab chiqaradigan zavod bor deb o'ylayaptilarmi deyman? Nega buncha talab qo'yyaptilar? Balki siz indamaganingiz uchun boshingizga chiqib olyaptilar. Dadang Quda tomonga hech narsa dema. Qisay, qizimizni baxti uchun qilamiz, deganlar uchun hech narsa deya olmadim. Lekin hamma narsani me'yori bo'lishi kerak-ku. Hali dadang ishdan kelsinlar. Ayol qudani menga hamma aytgan gaplarini birma-bir aytib beram. Qaynonang dadangni sinfdoshlari bo'lganliklari uchun ham talablari me'yoridan oshib ketsa ham hech narsa demadik. Andisha qildik. Bular esa andishani otini qo'rqoq qo'yishdi shekilli. Qudalarni hurmatini qilganimiz sayin boshimizga chiqib olishyapti.
Oyjon, qo'ying asabiylashmang. Dadamni o'zlari kelsalar, bir chora ko'radilar. Mayli oyjon, ta'mirlangan uyda men yashayman-ku. Chet elga aylangani ham men boraman. O'sha siz olib beradigan bilaguzukni ham menga beradilar. Ha, hozirdan qaynonang tarafga o'tib oldingmi deyman-a? Senga ham juda yoqib ketyapti. Bekorga achmas ekan-da. Qaynona kelini tuprog'i bitta joydan olinadi deb. Bo'pti bor, menga bosh og'rig'i dori olib chiqqin. Nimagadir boshim og'rig'i to'xtamayapti. Xo'p, xo'p, oyijon, hozir kel. Ayol qudani juda ham shartlari, talablari katta-ku. Bajaramizmi? Menga qara onasi. Sen o'ylama. Men o'zim erkak quda bilan gaplashaman. Kim menimcha bu gaplardan erkak qudani ham, kuyovimizni ham xabar yo'q shekilli. O'zim gaplashichi bir gap bo'lar. Voy shunchalik ham bo'ladimi odama? A qanaqa ekan? Restoranda 10 xil taomlarni buyurtirdilar. Ustiga ustak nimamish yana oxirida 2 xil shirinlik ham buyurtirdilar. Axir bu restoran bo'lsa, ovqatlarning narxi qimmat ham bo'lsa kerak deb o'ylamadilar ham. Bu ayolning bizda qasdi bormi? He, dadasi, shu qizim ersiz qolib ketmasdi. Darvozamizni taqillatib kelayotgan sovchilar ham ko'p edi. Ey, bo'ldi qilasanmi? Maydalashurmagin. Qilayotgan bo'lsak, shu qizimizni baxti uchun qilyapmiz. Keyin sen yo'qchisan. Boshqacha o'ylaysan. Sen xavotir olmagin. Men erkak quda bilan gaplashib qo'yganman. Mayli, men azgina hisob-kitobli ishlarim bor. Shu ishlarimni qilib oling. Ha, mayli dadasi. Men ham borib vaqtimga qarayman. Aziz, biz onalarimizga o'rtaga tushmaylik. Ular o'zaro har xil ishlarsin. Asosiysi biz baxtlimiz, xursandmiz, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin Anvar aka, bundan buyog'iga, ya'ni to'ygacha oshirib yuborishmasin-da. Shusiz ham to'yga ham ozgacha vaqt qoldi. Bundan buyon ishlarni o'zimiz kelishib qilsak yaxshi bo'lardi. Biz o'z bilganimizni sen bilan maslahatlashib qilaveramiz. Sen va men ularning ishiga aralashmaylik. Aralashib, tag'in o'rtamizga sovuqchilik tushib qolmasin. Xo'p, Anvar aka, siz nima desangiz shu. Adiba! Adiba, qayerdasan? Adiba! Ey, sen nimalar qilyursan? Seni niyating nima o'zi? O'g'lingni to'yini to'xtatmoqchimisan? Baxtsiz qilmoqchimisan, ha? Men nima qildim? Tavba qildim. Nimaga asabiylashyapsiz, dada, tinchlikmi? Kim sizni bunchalik jahlingizni chiqardi? Voy bu! Sen jahlimni chiqarding. Sen qilgan ishlaring bilan jahlimni chiqarding. Yana kim meni jahlim chiqarardi? Voy nima qilman dadasi, gapiring unda tushuntirib. Restoranga boribsan. Ayol qudamizga restorandan joy band qilishini aytibsan. Yana kamiga 6 ta xonani to'ldirishini aytibsan. Yana chet elga biletmush. Yana seni qo'lingga 2 ta tillo berish kerak ekan. Ey, senda uyat bormi? Bu nima qilganing? Ey, nima yetmayapti senga, ha? Ey, tillalaringni qo'yishga joy yo'q-u.
amma joy tilni bosib ketdi. Oy, nimaga ularga shart qo'yasan? Nimaga shart qo'yding? Bu gaplarni sizga kim yetkazdi? Yoki ayol quda bilan uchrashdingizmi? Oy. Esing joydami? Nega men ayol quda bilan uchrashaman? Chunki bu gaplarni men ayol qudaga, Lobarxonga aytgandim. Menga erkak quda qo'ng'iroq qildi. Gap yetkazib, bu nimaga erishmoqchi? Agar ortiqcha gap qilishadigan bo'lsa, to'yni o'zim to'xtataman. Kerak bo'lsa fotihani ham buzaman. Agar yoqmayotgan bo'lsa, yostiq qilib qizini olib o'tirishsin. Menga umuman farqi yo'q. Chidasa shu. Chidamasa ana katta ko'cha. Ularni qizi bitta bo'lsa, meni ham o'g'lim bittagina, yolg'iz o'g'lim. Qo'sha-qo'sha o'g'illarim yo'q. Qatorlashtirib to'y qiladigan dabdabali. Adiba. Ey, nega uni qilyapsan? O'zing aqlli ayolsan-ku. Qancha darding bo'lsa, xohishing bo'lsa menga ayt. Dadasi, ayollarning gapiga umuman aralashmang. Men o'zim bilaman nima qilishni. Adiba. Unaqa qilma, bu ishlarni to'xtatgin. Voy, xonalarni o'zimiz to'ldiramiz. Yoshlarni chet elga borib aylanib kelishiga o'zim jo'nataman, o'zim. Adiba. Hadib qudalarga shart qo'ymang, iltimos senga. Dadasi. Bo'ldi. Bu masalada umuman gaplashgim kelmayapti. Bo'ldi. Boshqa ayol quda bilan ham gaplashmayman. Adiba, men gaplashma deganim yo'q. Gaplash. Talab qilmagin. Shart qo'yavermagin, iltimos senga. Ke, undan ko'ra maslahatlashib ish qilaylik. Adiba, men boshqa bu mavzuga qaytib o'tirmayman. Kelishdik-a? Xo'p. Xo'p, dadasi. Assalomu alaykum opajon. Alo. Lobarxon. A nimalar qilib yuribsiz? Opajon, opajon deb muloyimgina bo'lib, men sizga aytgan gaplarimni hammasini erimga oqqizmay turibmizman, yetkazibsiz, a? Nima uchun o'rtamizdagi ayollarning gapiga erkaklarni aralashtiryapsiz? Tushunmadim. Bu qizingizni baxti ko'zingizga ko'rinmasdan boylik, latta putta, pul ko'zingizga ko'rindimi? Axir sizni talablaringizni bajarishimiz uchun baribir dadasiga aytishim kerak-ku. Chunki men biror joyda ishlamasam, ursin pul topmasam, sizni talablaringizni bajarish uchun baribir erimdan pul olishim kerak-ku. Ha, bu sipogina bo'lib olib, o'zingizga yetgancha ekansiz u. Opajon, siz so'radingiz, men sababini aytdim. Biz qizimizning baxtini birinchi o'ringa qo'yamiz. Mana kecha brilliant ko'zli braslet buyurtma qildim. Ha, siz aytgan mebellarni ham xarid qilamiz, xudo xolasa. Endichi? Eshitmayman. Bizni 400 million kreditimiz bor. Shuni eringizga ayting, to'lasinlar. Nima? Voy to'g'ri. Esini yeganmi bu xotin? Ota-onam to'yini to'xtatishyapti. Nima? Nimalar deyapsan? Nimaga? Bilmayman, bilmayman. Oyingiz bilan oyim telefonda gaplashgandan keyin shu qarorga kelishibdi. Mendan, sendan so'rashmasdan nimaga to'yini to'xtatishadi? Bizni hayotimiz ota-onalarimizga o'yinchoqmi? Nima haqlari bor? Nega san jim o'tiribsan? Gapirmaysanmi? Baqirmaysanmi? Atrofga o't qo'yib yormaysanmi? Nima qilayman, Anvar aka?
Yig'lashdan boshqa hech narsa qo'limdan kelmayapti. Anvar aka, endi nima bo'ladi? Endi nima qilamiz? To'xta. Men dadamlar bilan gaplashaman. O'zim bir chora topaman. To'y to'xtamaydi. To'yni kim to'xtataman degan bo'lsa, bekorlarni 5 tasini aytibdi. Ha oğlum? Dede, kudalar nega to'yni to'xtatishmoqchi? Meni baxtsiz qilmoqchimisizlar, dede? Nega meni hayotimlar o'ynashyapsizlar? Tushunmadim. Nimalar deyapsiz oğlum? Voy, qayerdan oling bu gapni? Hozir menga Laziza telefon qildi. To'yni to'xtatishmoqchi, dede. Fotxanam bekor qilishmoqchi. Nimalar deyapsan oğlum? Benim umuma xabarım yok bu gaplardan. Adiba! Adiba bekara! Adiba! Hazır! Hala bey dadası. Tinchlik mi? Sen yana nima dediğin kudalarga? Voy! Dadası, ben hiç narsa degenim yok. Lobar... O'zi opajon, opajon deb asabimga tegdi. Ortiqcha gaplar qildi. Men 400 million kreditimiz bor. Shuni to'laylar dedim. Voy. Voy. Men sen jinnimisan? Voy. Nega unaqa deysan? Qanaqa kredit? Voy, qanaqa 400 million? Kallay bog'ni nimalar dedi? Ular nega kredit to'lash kerak biz uchun? Seni esing joydami? Senga nimalar bo'lyapti? Oye, nimalar qilib qo'ydingiz? Maqsadingiz nima o'zi? Hayotimni buzishmi? Ana, biz emas. Ular to'yni to'xtatishyapti. Siz esa qizini baxti uchun bu ish qila olmaydi deb o'ylagandingiz? Ko'rdingizmi oyi? Ular bizdan norozi. Oxir niyatingizga yetdingizmi oyi? Menga qara. Bor. Buzgan narsangni o'zing to'g'rila. Agar meni yaxshilab eshit, to'y to'xtasa, seni yuzingni ham qaramayman. Eshitmayman ham, tushundingmi? Voy, dadasi. Oğlum, men to'yni to'xtatish niyatim yo'q edi. Unaqa niyating bo'lmasa, nega bo'lmasam? Kreditimizni to'la. Uni olib ber, buni olib ber deding. Ha? Maqsading shumidi? Maqsading nima edi o'zi? Ey, ayol quda asabimga tegdi. Jahlimni chiqardi deyapman-ku. Shunga jahl ustida kreditni to'laylar dedim. Sen xotinni aqling joyda emas. Niyating nimaligini hech kim tushunmayapti seni. Agar o'g'lim shu qizni yoqtirib qolmaganida meni u odamdan quda bo'lish xayolimga ham kelmagandi. Ey xotin, o'g'limizning baxti uchun-ku hammasi, nimaga tushunmaysan? Hozir nima qilamiz? Meni eshitinglar. Hozir qudamkiga boramiz. Sen, Adiba, borib ayol qudadan uzr so'raysan. Shundaymi? Nima? Hech qachon. Oye, agar to'y to'xtatilsa, bu uyda meni boshqa ko'rmaysiz. Ishsiz yo'qolaman. O'g'lim, Anvar. Anvar, bolam, meni qo'rqitma. Oye, men hazillashmayapman. Boshqa bu uyda meni ko'rmaysiz. O'g'lim, Anvar. Anvar. Bolam. Bolam. Unaqa demagin. Senga shu kerakmidi? Maqsadingga erishdingmi? Dadasi. Xo'p.
Siz aytganingizdek qilaman. Xudanikiga boraylik. To'y to'xtamasin. Men hamma gapirgan gaplarim uchun, qilgan ishlarim uchun ulardan uzr so'rayman. O'g'lim uchun hamma narsaga tayyorman dadasi. Yuring, Xudanikiga boraylik. Oğlum, sen sıkılma. Hamasi yaxshi bo'ladi. Men hiç kimga aytmagandim. Hozir senga şunu tushuntirmoqchiman. Xullas oğlum, uyini ta'mirlanishga ketgan pullarni, tilla taqinchoqlarga ketgan pullarni, hamma sarf xarajatlarni erkak kulaga o'zim berib qo'ygan. Sen hiç ham xijolat bo'lmagin. Buni hiç kim bilmaydi. Dede, rostdan shunday qildingizmi? Ha. Onangni feldan bilasan-ku. Rahmat dede. Sen men uchun baxtli bo'lsang bo'ldi. Seni baxtingni o'ylab qolaman. Rahmat dede. Qisqilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Adiba, kudana kim başladı? Ha, adas. Başladı mı değil mi? Hamas tayyor, adas. Hava turumun gamba tayyor. Menga qo'ng'iroq qilishdi, yaqinlashib qolishdi. Kutib olaylik. Ye. Ana. Ana, kelishdingiz. Assalomu alaykum. Keling, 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 keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Idite suda? Bo'lmasiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, rahmat. Aleyküm assalam. Kani? Yaş geldiğin hem kani. Marhamat. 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 Kani çıkayım. Yürü başlayın. Hadi bakalım. Yürü. Yürü başlayın.